Assalomu alaykum hammaga. Bugun sizlar bilan yaponcha salat tayyorlaymiz. Juda ham mazali, oson bo'ladi. Achchiqqina desak ham bo'ladi, xolislar achchiq qilmasak ham bo'ladi. Qaynatib olgan mol go'shtini shunaqa pare-pare yupqa qilib to'g'risizlar, tuz solmasdan pishirib olganmiz. Chunki bunga soya qo'shildi. Ko'rgan bo'lsangiz, soya solib ustini yopib, bir soatga olib qo'yamiz chetga yoki xalodilnikda. Bu orada sabzotlarni to'g'rab olamiz. Pomidor o'rtasini olib tashlaylar, suvlari chiqib ketmasin. Hamma sabzotlarni shunaqa pare-pare qilib to'g'raymiz. Pomidor, bir xil qalampir, bodringni xohlagan shaklda to'rasanglar bo'ladi. Va bodring va pomidor butga sopib qo'ydim, didishga chetga olib qo'yamiz. Bu orada sedanani qovurib olamiz. Yanada mazali qiladi salatingizni. Va tavaga yog' solib qizib turgan yog'da piyozni qovurib olamiz. Piyozni xohlasanglar qaroroq to'rasanglar bo'ladi. Menga yupqa to'ralgan yoqadi. Piyozimiz o'lgandan keyin go'shimizni solamiz. Go'shimizni ham 1-2 minut qovuramiz. Ko'p qovurmaysizlar, bo'lmasa qotib ketadi go'shingiz. Xohlagan preparatlaringizni solasizlar. Menda achchiq paprika, tuz, murch soldim. Bulg'orlarni ham solib 1-2 minut qovurasiz. Unaqa ko'p qovurmaysizlar. Yumshatib yubormaymiz. Nomiga qovursa yetadi. Qovurib olgan go'shtlarimizni sveji bodring pomidorga qo'shamiz. Va unga sedana qo'shib yubordim. Birosh qoshiq soya soldim. Va tabga ko'ra xolislar tuz solasizlar. Men tuz solmadim chunki soyaning tuzi yetadi. Va oxirida ko'katlar solsanglar bo'ladi. Ko'k piyoz ham solsanglar bo'ladi. Tayyor, hammaga yoqimli ishtaha.